ayol zotida ko'p uchraydigan muammolar o'zini o'zi kasal qilishga olib boradigan o'zini energiyasini o'zi o'g'irlaydigan odatlari bor. Ya'ni ayolning muammolari o'zini o'zi energetikasini o'g'irlaydi. O'ziga o'zi o'g'ridir. Misol uchun mana shu ayollar mana bugun ovqat yedingiz, nima yesingiz? Qaymoq bilan bulichkami yoki biron bir yoqimli tansiq taom yedingizmi? Yedingiz. Bu 24 soat ichida yoki 48 soat ichida hojatxonaga borasiz, chiqarib yuborasiz. Ayol kishining xatosi bo'ladigan voqealiklarga ovqatga qaragandek qaramaydi. Chiqarib yuborasiz uni baribir. Keyin yana boshqa ovqat yegis keladi, yana och qorningiz och qoladi. Lekin ayollar qaniydi shu oshqozoniga o'xshab ozroq nima desam ekan aql bilan birlashtirsa. Sababi mana masalan sizning oshqozoningiz keraksiz ovqatni chiqarib tashlaydi. Masalan siz atravleniya bo'lib qolsangiz, biron bir yoqimsiz ovqat yoki surovga o'tgan ovqatni yedingiz, atravleniya bo'lib qolasiz va uni chiqarib tashlaysiz. Yo qusib, yo orqadan, yo og'zidan chiqib ketadi. Lekin sizni xafa qiluvchilar yoki hayotingizda, ongingizda atravleniya berayotgan narsalarni nega chiqarib tashlamaysiz? Bu ayolning xatosi. Qayta-qayta boraverasizlar, yopiq eshikka boraverasizlar, umid qilib yaxshi bo'ladi, yaxshi bo'ladi deb. Siz bormasangiz, u narsa sizga yaqinlashadi. O'sha eshikni o'zi eshikni ochib beradi. Ke bag'rimga deb. Odatda ayollar mana shu oshqozoni bilan aqlini birlashtirganda zo'r ish bo'lar edi. Bekorga erkaklarning sevgisi oshqozon orqali deyishmaydi. Sababi erkaklar baribir bizaga nisbatan aqlli. Bizaga nisbatan aqlli. Ular hamma narsani bor narsaga, realni narsaga ishlatadi. Misol uchun, ular uchun qizil rang bitta bo'lsa, bizani endi Xudo shunaqa yaratgan, biz qizil rangni har xil rangga bo'lib tashaganmiz. Bitta misol uchun qizil rangini olsak, qizil oranjiy rang, ali, krasniy, och qizil, to'q qizil, aralash qizil yoki qizg'ish rang, mana shunaqa deb tashlaymiz-da. Ya'ni biz hayotimizni muammolarini ham xuddi shunaqa qilib ko'paytirib yuboramiz. O'zimizga o'zimiz o'g'ri bo'lamiz. Ayollar o'zini energetikasini o'zi o'g'irlaydi. Bu 5 ta fakt. Birinchisi, bo'lib o'tgan voqea, biron bir suhbat, eri bilan urushib qolgan, tortishib qolgan kuni. Misol uchun chorshanba kuni bo'lsa, yoki yigiti bilan urushib qolgan kunni, o'sha chorshanba kuni o'zida yo'q shuni hal qilib yub qo'ymaydi. Ya'ni oshqozoniga oshqozonidan yegandan keyin idishlarni sekin borib, suvda yub tashlab, qozonning ustini yopib qo'yasizlar-ku, konfet solib qozonga tafovul qilib. Yopib qo'ymaydi shuni. Ayollar bo'lsa, o'sha chorshanba kuni yegan ovqati ovqat kabi qaramaydi o'sha tortishuvlarga. Bo'ldi, o'shani ketdi u yog'i. Payshanba kuni ham eslab ming'illaveradi, juma kuni tahlil qilaveradi, shanba kuni ajrashishga qaror qiladi. Realni perfeksionist-da bu. Yakshanba kuni umuman hamma narsa alamidan borib, Diderot effektini bajarib keladi bozorga borib. Eng qizig'i dushanba kuni bolalarni maktabga jo'natayotganda bolalardan alamini oladi, chimchilab oladi, urib oladi. Mana shunaqa-da, xuddi bitta rangni 10 xil rangga anu quvatgandek. İkinci fakti. İkinci fakti şu ki, ayol zoti nima xohlayotgan bilmaydi. Unda faqat yarim shar keragidan ortiq ishlab yuboradi. Ya'ni o'ziga kerakli narsani bilmaydi. Bilishni ham xohlamaydi, unga vaqt ham ajratmaydi. Ayol kishi kuchli, ammo aqlni ishlatishga dangasa zot bo'ladi. Shuni unutmanglar. Erkak kishi aqlli, ammo ayolga nisbatan kuchsiz zot bo'ladi. Ayol kishi esa kuchli, ammo aqlini ishlatishga rioya, ya'ni aqlini ishlatishga dangasalik qiladigan zotidan bo'ladi. Hammasi agar shu holatlarni kuzatib ko'rsangiz, o'zingiz bolalikdan beri nima xohlayotganingizni bilmaysiz.
qabul qilasiz, to'g'ri, o'sha narsani qilasiz. Masalan, siz yaxshi ko'rmagan er bilan yashashingiz mumkin. Yoki nimalar qilish mumkin, lekin siz o'sha oldingizdagi turgan narsani ko'rmaysiz-da. Anu shu bolada bir qo'shig'i bor-ku kino filmida. Daryolarda anu oqib, anu oqarib ko'rinadi yor-yor. Kimdir nimadir ayol zotiga oqarib ko'rinaveradi-da. Endi albatta qo'shiqlar bilan bu ham dastur-da. Oqarib ko'rinaveradi. Lekin o'zingiz oppoq, oldingizda turgan narsalar bor, hammasi siz uchun xizmatingizda. Misol uchun bola tug'sangiz, eringiz, eringiz bo'lmasa o'zingizni qo'l-oyoqlaringiz xizmatingizda. Do'st birodarlar bor. To'y-poy bo'lsa baribir chaqirishadi, yo taklifnoma berishadi bormasangiz ham. Ayol kishi uchun shunchalik ko'pki narsalar, lekin ayol kishi baribir bir daryoni uyog'idagi toshlar orasidagi uzoqdagi bir nimaga oqarib ko'ringan narsa haqida xirgoyi qilib yuradigan zotidan bo'ladi. Va ayol kishi o'zi nima xohlashini bilish uchun o'zini ustida ko'proq ishlash kerak. Shunda atrofiga o'zini vibratsiyasiga mos odamlar yaqinlashadi, ko'proq yaqinlashadi. To'g'ri, ichida bir ninormalni tomi ketganroq odamlar ham yaqinlashadi. Endi u odamlar balki muayyoldan energiya olish uchun keladi. Lekin ko'proq yaxshi odamlar yaqinlashadi. Agar o'zini o'zi nima xohlashini istasa. Yomon yeri yaxshi ham bo'lib qolishi mumkin. Uchinchi fakt. Uchinchi fakt ayol go'zal, latofatli. Qo'lidan mingta hunar keladi. Kashta tikish, uyni tozalash, yig'ishtirish. Ba'zi bir vaqtlarda turmushga chiqqan bo'lsa, eriga intimniyatni shenada pastelda o'zini berish. Hammasiga ulgurishga harakat qiladi, qo'ldan kelguncha. Gap eshitsa ham kechiruvchi, juda ham ajoyib bu xilqat. Bekorga shoirlar, she'rlar yozishmagan. Ayol zoti bo'lmaganda bu qadar kuchli bir ishq bo'lmas edi dunyoda. Lekin ayol zoti o'zini o'zi yomon ko'radi. O'zini burnini yomon ko'radi. O'zini belidan pastini yomon ko'radi. Ayol zoti o'zini figurasini yoqtirmaydi. Ayol zoti noto'g'ri o'ylaydi o'zi haqida. Pastda yana noto'g'ri o'ylaydi. Misol uchun o'zi asli ayol kishi ozishga harakat qiladi deylik. Mana ozishga bergan mustafollar, nimalarni. Ayol kishi ozsam chiroyli bo'laman deydi. Yo'q, shunday oynaga qaraydi, meni figuram yoqmayapti deydi. Yo'q, ayol agar yaxshilab bilsa o'ziga nima yoqmasligini, aynan o'sha narsa uchun figuraga bag'ishlab yuboradi. Buni eshitgan figura vaqtincha dieta qiladi va kasal bo'lishni boshlaydi. Chunki figura ham bizni tanamiz ham joni bor. Ayol kishiga misol uchun uni yuzi yoki yuziga chiqqan ugri yoki burni yoki unga ko'zi yoki sochi yoqmaydi yoki bo'lmasam koti yoqmaydi orqasi yoki bo'lmasam qornidagi shiramlar yoqmasligi mumkin. Lekin mana shuni figuraga urib yuboradi-da. Masalan, yoki uni qo'li semizdek, bu yog'i normallidir, bo'yni chiroylidir. Yo'q. Ayol kishi o'zi butun bir organizmidan qo'l, oyoq, o'zining qorni, ko'kragi, koti, ko'zi hamma narsasi bo'lgan bilan bitta narsasi yoqmaydi, ikkita narsasi yoqmas, bo'ldi. Mana shu narsani, uni narsani, mana shu joyim yoqmayapti, faqat o'sha joyimga ishlov berishim kerak deb o'ylamaydi. Bo'ldi, figuram yoqmayapti deydi. Tamam, figura buni eshitadimi? U ayol kishi ozishga harakat qiladi, sportga boradi, u qiladi, bu qiladi, o'zini yomon ko'radigan zot bo'ladi. O'zini yomon ko'rmaslik kerak. To'rtinchisi. Ayol zoti ona, ayol zoti amma, xola, buvi, oldiga chiqqan onasi degan joylari ham bor. Ayol zoti singil, ayol zoti yor, ayol zoti sevimli yor, ayol zoti hatto qasoskor. Iloji bo'lsa shirin qasos olishni o'rganish kerak. Ammo ayol zoti ko'pincha 80% yomon onadir. Dunyoning 80% muammolari shu ayol zotidan boshlanadi. Ayol zoti tufayli. Ayol yomon onadir. Ayolda hamma narsa bor, lekin u yomon onaligini bilmaydi. Chunki u mast bo'lib qolgan, kayf bo'lib qolgan. Ona muqaddas, onangni rozi qil, Xudoni rozi qilasan. Ona bunaqa, ona mana tug'ib. Ayol doim anu quvuradi, o'zini eslativeradi. Xuddi u anunga o'xshaydi. Religiyozning so'zlariga o'xshaydi. Anu ayol doim
Ben seni tutkanmam. Ben seni korunumda kurtarıyamam. Ben seni bakkanmam. Ben seni tutkanmam. Tutkan bu, seni tutkan. Kayıp bu genden ki, yot genden ki, erkek kişi bulan tutkadı diye. Koca gideceğim gitmeyelim ki. Ayol yaman ona. O zaman bilmiyordu yaman analigini. Ayolun yamanlığı için aileler büzüledi. Oğlunun yükkesini tekide hıdlatıp buradı. Oğlunu köçeye koyuyor muydu ona? Oğlu köçeye barıp, köçeye barsa hem havatır oladı. Künge 8 Mart'ta telefon kıladı. O mekriban onamaz. O yaman ona. O yaman ona. O kuşuklardan hani it var mı? Kuşuklarda iş var. Onu yine razı kıl. O bir işte kendim. Onu mu? Bir işte kendim sığdırmadı. Zor tamam ağırlık var şekilli. Bir işte kendim, bir işte yengem sığdırmadı. Siz yoksuz ona. Hem de ki kuşuklarda mas bulup koyun değil. Ayol yaman ona. 80%. Yaman ona. Ayol hiç kimge erkinliği vermiydi. Şu bolası tuvalette oturup çiçip siyseyem şu bolayan programı vergisi ki uğradı. İri, en kızı ayol zantının yamanlığı değil. Bu, hemen çoğuda ona bu gizki geldi. Yamanlığını bilmiydi o. Ona degen mukaddes namı aligi zina çok kuvagen değil o. Kızı geyen programması uğradı. Mesela iri geyem, iri mesela tuvalette oturup diye tuvalet tuvaleti bile 12 buluş gereydi. Erkinliği vermiydi. İri geyem. İrizal karaması hem nemeye karamaldiz. İrizal telefonu kurtarması nemeye siz cevap vermez. Han siz benden nemandır yaşır vasız. Yok ki bolası git dedi ki ana. Sen bana gafımda kırmadın. Sen bu mağur buldun. Ben sana tukkan bana. Hey, ben sana tukkan bana. Ben sana nema kıyamma. Vay oley sen bana bunu nema kaytar değil mi? Hali ertegi sen nema bulasın. Ayol yaman ona. Judayam yomon ona 80% judayam yomon ona. Hamma o'sha aytgan mas bo'lib qolgan kayf, hali ham o'sha kayfdan chiqib ketmagan ayol judayam yomon ona. Ayolning yomonligi uchun uning o'g'li 2-3 marta uylanib ajrashaveradi. O'sha onaning yomonligi, onaning yomonligi uchun u xotinlari qadriga yetmaydi. Qilib tashab ketadi yoki qilib yursa ham boqmaydi. Shunaqa erkaklar bor-da, qilib yuradi, 4-ta 5-ta tug'diradi, lekin boqishga deganda ming'illab boqaveradi. Haliga ayolni qiynab boqadi-da. Oxir ayoli kampir bo'lib qolgandan keyin hammaga aytadi. Mana, mani xotinim juda qarib ketdi. Qachon shu o'lsa-yu bitta chiroyli juvonni quchoqlasam deb orzu qiladi. O'ziga o'zi shunaqa motivatsiya bilan yashaydi. Ba'zi er-xotinlik vaqtinchaku, mana aytvatdi psixologlar deb yuradi bechora bola. Chunki yomon onasi bor uni. Yomon onasi hamma narsani regrovka qilish kerak. O'g'lini kutidan, qizini kutidan boshlab hamma narsa uni regrovkasida bo'lish kerak. U juda ham yomon ona. Yomon ona bo'lmang, yaxshi ona bo'ling. Yaxshi ona erkinlik beradi. Yaxshi ona o'zini xatti-harakatlari bilan o'zi shundoq ham haligi bolasi undan oladi shu narsani o'rganadi. Yaxshi ona ko'chadagi aytdim-ku, ranglarni har xil rangga bo'yab tishimiz. Bizga shunaqa dastur tushgan. Mana shu qizimiz haqida yoki o'g'limiz haqida ham bizani shubhalarimiz ham shunaqa rang-barangda. O'shaning uchun biz bolalikdan ularga mana shu minus narsalarni joylashtirayotganimizni bilmaymiz. Biz axir muqaddas onamiz-ku. Axir 9 oy qornimizda katta bo'lib, yirtilib, tirtilib, nima bo'lib tug'dik-ku deymiz-da bolani ancha-muncha minus dasturlarni. Ya'ni mana shu oilaviy intizom, oilaviy mehr-muhabbat, hayo, ibo, nafs degan hamma narsa prilojeniyalarni biz o'zimiz yaxshi qilib tiqmoqimiz deymiz-da, siboy qilib beramiz. Ya'ni siboy programmadagi bola katta bo'ladi, uylanadi, qanaqa gaplashish bilmaydi u. Chunki onaning yubkasini hidlab katta bo'lganda u. Onam nima desa shu, onam nima desa shu, bo'lsa bu yomon onaning farzandi. Yomon ona. O bilmiydi yomon onaligini. O mehribon ona deb ko'rinadi farzandini ko'ziga. O'shaning uchun ba'zi bir erkaklar onam deb yig'lab o'ladi. Iloji bo'lsa beshikka belab qo'ysa-da shularni. Baribir ularga mos sumak hali o'ylab chiqarilmagan-ku. Sumak yo'q shekilli yo bormikan? Unisi bilmadik. 5-fakt. 5-fakt. Ayolning o'zi bo'ldi, men erga tegdim, bola tug'dim, всё, men uni xotinimman, bo'ldi. Всё, bo'ldi. Bitta dastur tiqib qo'yadi. Ichidagi dasturlarni uni gapirmaymiz. Uydagi remontlar, bolani uzatish, sep yig'ish, qudalar bilan gaplashish, u ayolni o'ziga beriladigan, taqdiri beriladigan kunlari. O'zi endi xudoni aytgan qilib bajaraveradi. Ayol o'ziga qolganda unutadi o'sha ayolligini. Ayol o'zini bo'ldim, ayol bo'ldim, xotin bo'ldim, xola bo'ldim, momo bo'ldim, kampir bo'ldim. Всё, to'xtab qoladi. Ayol o'zini pasportiga qarab, o'zini o'zi qartadi. Biroq undan yosh so'rasa, yoshini gapiradi. Vabshe yoshini gapirish kerak emas ayol zoti. O'shani anu miyani signali eshitadi va tez qartib yuboradi.
Ayol zotı o'zini o'zi qaritadi, o'zini o'zi energiyasini o'g'irlab, o'g'irlab yuruvchi zot. O'zini o'zi yeydigan narsa xuddi uraboros ilonaga o'xshaydi. Ayol zotı erga tegsa ham, eri bilan 20 yil yashaydimi, 10 yil yashaydimi, 30 yil yashaydimi? Qiz boladek o'zini tutish kerak eri bilan. Qiz boladek deganda hayo ibo qiljinglab emas, qiljinglaydigan joylari bor. Ayol kişinin o'zini texnikasi bor. Shunda o'sha erkak jonivor ham shundan haligi bezimaydi, yurmaydi. Shu ayollarda mana shu nima bor-ku, xato o'ylash. Men uni jufti haloliman. Bu ham egallashga o'xshaydi xuddi. Men uni bolalarini onasiman. Yo'q. Sen men hali ham o'sha palonchi pismadonchi insonman. Men hali ham yuragim urib turibdi. Ben hiç ham qarimayman. Ben doim her kunimni qiziqarli qilib yarataman. Konfetlarga jelaniyalar yozib, konfet uyushtursa bo'ladi. Har kuni qiziqarli biron bir narsalar o'qib bersa bo'ladi bolalariga. Yoki bir haftada bir, iki haftada bir sayrga chiqsa bo'ladi. O'sha qiz bolalik davrida qanaqa yursa, erga tekkandan keyin ham shunaqa yurishni tashkillashtirish kerak. Erkak nimaga ketadi o'sha ayoldan? Ayol o'zidan yomon onat qilib olganda. Aytaman, erini tualeti bilan hamma narsasi uniki bo'lish kerak-da. Ana как будто это прекрасная Дева Мария, nima deydi, tipa Mattereza, u tipa qahramon. Bugun ayol zot haqida gaplashyapmiz. Qizlar, bu gaplar qattiq gaplar, lekin eta realni fakt. Atrofingizni kuzating, bunaqa ayollar uchratasiz. Yo'q, hamma ayol unaqa emas. To'g'ri gapingiz. Hamma ayol unaqa emas. Lekin shunaqa ayollar ko'proq. Unaqa emas degan so'z bilan ko'proq so'zini qaysi birida ko'proq ma'no bor? Ko'proq, chunki bunaqa ayollar ko'proq o'zi bilmaydi. Siz ulardan bo'lmang. Mana shu ayol o'zini o'zi energetikasini o'g'irlovchi, o'ziga o'zi o'g'ri haqida gapirdik. Ayol doim nimagadir qiziqtirib, nimagadir anu narsalarni, hamma narsalarni tortib yursa, ana shunda super bo'ladi. Hammasi zo'r bo'ladi. Va undan keyin erkaklar haqida qisqa. Daryo toshqin, suvlar to'lqin. O'tolmayman yor yor. Otim oriq, manzil uzoq. Yetolmayman yor yor. Otkenamni oriq qilgan. Sho'lmayda tosh yor ey. Ranginamni sariq qilgan ul qalam qosh yoriy. Ittanmidi, pakmidi, kiyganingiz yoriy. Bizlardan ham ortiqmidi, sevganingiz yoriy. Bizlardan ham ortiqmidi, sevganingiz yoriy.